Bu videoda sizlere qanday qilib turli klasslarni juda tezlik bilan ochishni ko'rsataman. Birinchi oddiy model klassini ochmoqchi bizlar. Misol uchun bu yerda lab model bor, shuni ochmoqchiman. Va uning uchun F12 ni bossak, demak o'sha modelni nomini ustiga qo'yib, bizga o'sha modelni o'zini ochib beradi. Va aynan har doim ham klasslarni o'zini emas, ba'zan interfeyslar orqali ochishimizga to'g'ri keladi. Misol uchun mana shu lab servisini o'zida iStorage brokerga demak dependency borligini, ya'ni o'shanga bog'langanligini ko'rishimiz mumkin. iStorage brokerni o'zini ochmoqchi bo'lsak ham, shunchaki F12 ni o'zini bosib qo'yamiz. Bu yerda partial, ya'ni bo'laklarga bo'lingan uchun qaysi bo'lakka borishni xohlaysan, deyapti. Shuning uchun men bu yerda misol uchun men labs storage brokeriga bormoqchiligimni ko'rsatib o'tdim va ana o'sha partial klassga yetib bordi. Lekin men har doim ham interfeysni o'ziga emas, ba'zan o'sha interfeys implementatsiya qiladigan klassni o'ziga bormoqchiman. Buning uchun Ctrl F12 tugmalarini bosamizda endi bu safar interfeys emas, aynan klassning o'zi chiqib turadi. Bu yerdan misol uchun bu yerdagi faylni nomidan storage broker labs partial klassiga o'tib, menga kerakli bo'ladigan klassni implementatsiyasini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Shunday qilib bugun qanday qilib klasslarni yanada tezroq ochishni ko'rsatib o'tdim. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Assalomu alaykum.